Allah Taala'nı kelim, gapiruvchi sıfatı. Mana şu akide meselesi de kısaca eslatib o'tamiz. Allah Taala sizu bizge o'xshab ovoz a'zolari, til, tish, lab, harflar, tovushlar bilan gapirmaydi bizge o'xshab. Allohni qanaqa gapirishligini o'zi biladi. Qur'oni Karim, Qur'oni Karimni tepasidagi qog'ozi ichidagi yozuvlar hammasi yaratilgan maxluq, lekin asl turish tushirilgan Qur'on, ya'ni Allohning asl gapi, so'zi, kalomi maxluq emas. Bu yaratilgan emas, bo'lishi mumkin emas. Alloh taolo qanaqa gapirgan, qanaqa vahiy tushirgan, qanaqa Qur'onni nozil qilgan o'zi biladi. Lekin biz tasavvur qilib qo'ymaylik, o'zimizga o'xshagan harflar bilan, tovushlar bilan, qanaqadir ovoz a'zolari bilan Alloh taolo gapirmaydi. Alloh haq subhanahu va taolo qiyomatda o'zini javoni barchalarimizga o'zi mehmon qilsin, bir rahmatga.